Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Manzuraxon opa, yaxshimisiz? Yaxshi. Sog' omonmisiz, kayfiyatlaringiz a'lomi? Siz kim? Har doim yaxshi bo'ling. Sizni ayni damda bezovta qilib qo'ymadimmi? Ha, yo'q. Avvalambor, bugungi shukrona kunlar, tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Doimo yaqinlar baxtiga har doim sog' va salomat bo'ling. Yoshingizga yoshlar qo'shilsin, ilohim. 100 yoshlarga kirganingizda ham sizni tabriklab o'tirish nasibu ro'za aylasin. Rahmat, rahmat. Rahmat sizga ham, minnatdormiz. Biz sizni ayni damda Telegram ijtimoiy tarmoqlarida o'z faoliyatini olib borayotgan "Yaqinlarimga tabriklarim" loyihasidan bezovta qilib turibmiz.